Cobalt 4 paysi avtomat qidirayotgan oq ukalarimizga oq rangida zo'ri chiqdi. Buni narxini bo'lishi 10,100 qilib beramiz dedilar. Okeri avtomat 4 paysi Cobalt qidirayotgan oq ukalarimizga shunday yuborib qo'yinglar. Hamma bir-biridan xursand bo'lishadi. Bu Style. 2023-yil, пробег i 82 ming, краска si. Удар lari yo'q dedilar, o'zini detaliga tepilgan dedilar. Ustinglar bilan bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Holatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bagajda kosadek пятно si bor ekan yana. Yaxshi okalarim, 4-поколение, metan gaz, diska balon yaxshi holatda, diskasini qarang, bossin. Salon holatlari yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim, salafanlarga ahamiyat bermaymiz. Pastligiga qarab hammaqalardan o'tib ketamiz. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Lekin zo'r ekan. Xo'p, 2023-yil, 82 ming yurgan 4-paysi Cobalt avtomat. Buni narxini 10,100 qilib beramiz. Bosinglar.